What's up? Qop qora negrlar qanday bo'lyaptimi, ishlar bo'lmayaptimi? Короче, jigarlar, biza Free Fire sizlar bilan o'ynaymiz. Stream. Iltimos, sizlardan 50 ta bo'lganimizdan keyin stream qilamiz. Stream qilganimizda bu akkauntda o'ynamayman, chunki deganda bu akkaunt bitta jo'ram akkaunti, shu uchun bu akkauntda o'ynayman. Video olishga olganman bu akkauntni, chunki deganda bu нормальный akkaunt, Stonish akkaunt, Stonish akkaunti level 10, ko'rib turganlaringizday level 60. U uchun sizlar bunga layk va obuna bosib qo'yishni unutmanglar. Donat kirgan deganlarga, ko'rmayapsizlarmi, bolalar, kirgan-ku donat, ketdi u. Sizlar aytgan setda o'ynab ko'ramiz. Let's go. Din nahvi. Короче, bolalar, mana bu yerga bitta siz do'stlaringizni ko'rsating deyapti bir xillar. Kirib keladigan emotsiya bormi deyapti. Yo'q, jigar, kirib keladigan emotsiya. Do'stlaringizni ko'rsating deyapti bizaga. O'zxon bilan Old Gaming. O'zxon нормальный, lekin Old Gaming degani bot vashida. O'zxon mana o'tib ketdi. Levelini ko'rsatolmayman, lekin leveli ana kiyimlarini ko'rishlaringiz mumkin. Mana kiyimlari shunaqa madarani kiyimlari. Ko'rgan bo'lsalaringda madarani kiyimi borda, madara. Madara, madara, madara. Keyin Old Gaming degan bir harom borda. Old Gaming, Old Gaming, Old Gaming. Qani Old Gaming, onalarini yemadim Old Gaming degan. Qana u botlarga o'tib ketdi-ku. Qani Old Gaming? Buni o'chirib tashlashim kerak, FFni. Kirmaydi-ku shu bilan endi. Ya, Old Gaming yaqin atroflarda. Mana. Братишка manida o'zim Free Fire'da o'rgatganman. Hozir to'xtanglar-da, bitta anani o'chiray videoni. Ko'p cho'zib yubordimda o'zi hamda darrov 2 minut o'tdi, valla qaralaring a. FF nevni o'chiraman, bo'ldi, уже u kirmaydi. Kimni o'chirsam mana? Блин, kirgani yo'qda. Vaha unka youtuber. Bo'ldi, все. Все bo'ldi. Old Gaming ana shu kimni gildiyasidan, Old Gaming? Dark Lega. Ilgari videoni cho'zmaymizda, o'zimiz o'ynaymiz. Давай, boshladik. Ketdi u. Vaqt cho'zdirmaslik uchun videoni keyinroq yoqaman. Samolyotdan tushayotgan paytim. Soccer bro. Давай, ketdi bo'lsa. Ye, o'chmay qoldi-ku. Ye, o'chmay qoldi. Все, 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 все. Valla odam пиздец ko'p ekan. Odam, odam. Yomon bola topdim. Aytayim demang, bolalar, kechqurun video miltiq topolmay qoldimda. Odam oldimga tushib qoldi. Snayperda bazurg'a o'ldirdim. Snayperda o'ynamayman-da. U o'zi jo'ram akkaunt. Odam, odam. O'lib qolsam endi bolalar, bot туда-сюда yurmanglar-da. Qo'ldan kelgancha harakatda. Keldi, keldi. Mana uyda. Wo, wo, wo. Iya, бля, joni yo'qdi lekin. Mayli, mayli, mayli. Shunlar kunlar keladi, hali siz o'zingiz oldimga yalinib kelasiz. Hali shunday kunlar keladiki, siz oldimga yalinib kelasiz. Deydimi? Ey, yana ana shu tushayotgan joyim bilmasin-da. Bu joy emas ekan, ha, bo'ldi. Oldinlari крыса larni darrov chiqardim, hozir chiqarmayman. To'rlaylikchi. Voy блядь, o'lib ketdi. Voy, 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 voy. U ana ko'rdinglarmi, bolalar, uchta beradi bizga. Ebe, uchta kill qildik-ku, hakkabi. Нормально kill qilib oldik зато. Настройка siga ham bu yog'i, bu jo'ramni ham unasini yemsin. O'zini akkaunt o'ynab nima foyda to'p ekan shu jo'ram? Tushunmayman-da. Nimadir bir qilib. Ha, telefonni tozalash deydi asal. Короче, bilan nima o'ynaymiz? Bir ultimatum o'ynab chiqmaymiz. Nima edi bu, kim edi? Короче, bolalar, shu joygacha, bolalar, ko'rganlar uchun rahmat. Kattakon emasu, kichkina rahmat. Bolalar, bu videoni hozir YouTube'ga joylayman, montaj deganlardek. Qo'yamiz, onalarini emsin. Qani, ko'raylikchi. To'xtang. Mana o'zida bir ultimatum o'ynaylikchi shu. To'y uchirandgacha. Ham bosdiga onalarini yemib ketsin. Kirgandan keyin aytaveraman. Qani, ko'raylikchi, kim tushibdi bizaga, botmi? Yo, ashalet. Ye. Desam. Gel. Mana gel. Tony Fumida. Remix. Remix. Mana xo'y kayf qilagan. Fumi Fumida. Remont, remont. Oldinga kelib. Хорошо, yes. Ana shu bola paqirimga. Mayli, ana shu bola paqirchamga mayli, yordam qilaylik. Endi u yetim qiynalib qolgan bo'lishi ham mumkin-da, yetimcha. Короче, Usxon bilan Ulgamingni akkauntingni mandan past levelini bot o'tibdi. Oy, akkauntimni qaranglar, jali. Reymoq yomon o'ynagan, ko'rdinglarmi? Olib qo'yaman. Ye, mana olib qo'yaman. Ye, zagim qo'yib. Ye. Ye. Yomon o'ynagan bratishka lekin. Shu botdan qo'sam qo'zana bobur deganlari bir kula ustimdan deb YouTube'da ko'rsa. Только зажим. Зажим qilma нахуй. Asabim yomon buzyapsan-ku. Готов. Zajim deganda. Umi umida. Ettoni umida. Shunday hayron qoldi, uka, ko'tingga bitta shunday hayron. Ey, ikkita tanlamay onangni sizga. Eyvallah. Ertaga kun maktabga borgan birinchi soat informatikada o'sha uchun YouTube'ga qo'ygan videoni kompyuterda. Asta yarim, asta kelasizda, buni emasda, buni emas, buni emas. Mana kayf. Zajim qilib o'ldirdi. Duni umida. Bu hayron qolyapti, hayron qol uka bizaga. Sen shuni o'ldira olmaysan. Сука. Voy, чё-то дрова. Egaligi. O'rindiq g'ayrashga tez bo'lish kerak. 12 minutdan oshsa yo 11 minutdan, 12 minutdan, 12 minutdan oshsa qo'yib bermaydi YouTube'ga. 11 minut olish kerak, olish kerak bolalar. Nima qilib bo'lsa ham, на нахуй kerak. Lekin orqadan kelgan yonimda. Братишка, братишка. 5 raundgacha ulgurolmayman deb o'ylagandim, блядь. Shunda o'lib qolishimga sal qolyapti-da, bu narsani. Ulgurolmagan, shunday qotib o'tirganimda ulgurolmay o'lib ketardim. Loxlarga o'tirgan. Короче, bolalar. Короче, bolalar, videoni shu vaqt joyigachami? Ha, shu vaqt joyigacha ko'rganlaringiz uchun kattakon rahmat. От души, bolalar. От души rahmat, bolalar, shu vaqtgacha ko'rganlaringiz uchun от души, bolalar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Endi bu yog'i har kuni video, endi YouTube'ga qaytdim man video qo'yishga. Oldinlar qo'ymardim, endi video qo'yishni boshlayapman. Короче, bolalar, endi layk bosib qo'yinglar, поддержка qilinglar, iltimos sizlardan, bolalar. Короче, sizlar bilan o'sha BMF qisqa muddat ichida. Xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last Братишка lar, night.